Salom, asallar, man sizlarga bugun o'zimni sevimli kiprigimni ko'rsatmoqchiman. Bu originalim, bu пучковой ga o'xshab bitta qo'yiladi va tegmasanglar bir haftacha turadi. То есть аккуратно yuvib, bundoq o'zim клей lari bor deb o'rgataman. Buni qo'yib olsanglar, bo'yamasanglar ham chiroyli bo'lib turasizlar. Так, mana o'zini pinseti, o'zini клей lari bor. Nomiga surib olamiz. Qaranglar, nomerli. Orqadan uzunroq qo'yib boshlaymiz, ya'ni mana 16. Keyin 14 ni qo'yamiz. Qaranglar, qizlar, уже bittada effekt zo'r bo'lyapti. Mana 14. Mana 14 qo'ydim. Qizlarjonlar, уже yoqyapti menga. Endi men o'ylaymanki, что man bunga bitta dona kalta qo'ysam bo'ladi. 12 olaman, 12. По-моему, juda ham chiroyli chiqdi. Farqini qaranglar. O'zinglarni shunaqa qo'ya olsangiz zo'r-ku. Bu типа quritib beradigan клей ni. Papi, papi, papi. Banana, sexy my mama. Twerk voor me, doe het traag, nana.